Kiber jinoyatchilik tushunchasi bo'yicha endi jurnalistlar ham maxsus malakaga ega bo'lishi talab etiladi. Ayni shu mavzuda Andijonda ommaviy axborot vositalari vakillari va blogerlar uchun tadbir tashkil etildi hozir shu vaqtda. Bugungi kunda internetda o'zini ishonchli va xavfsiz his qilish muhim bo'lmoqda. Chunki turli nayranglar va hilalar soni ortib, turli kiber hodisalar gohida insonlarni tuzog'iga tushirmoqda. Kiber jinoyatchilik atamasi kirib kelgan. Mutaxassislar bunday hodisalardan saqlanish uchun kiber gigiyenani o'rganish lozimligini ta'kidlashmoqda. Bank plastik kartasini raqamini aldab so'rab olish juda ham ko'p. Andijonda ham kiber haftalik doirasidagi targ'ibot tadbiriga ommaviy axborot vositalari va blogerlar jalb qilingan. Avvalo ularga kiber gigiyena o'rgatilmoqda. Haftalik doirasida jurnalist va blogerlar ham aholiga kiber jinoyatchilik haqida ma'lumot berishga, ularni aldanib qolmaslikka chaqirishga yordam berishlarini o'tkazilgan matbuot anjumanida so'rashdi. Ular bu borada samarali hissalarini qo'shish mumkin deyishmoqda mutaxassislar. Ommaviy axborot vositalari blogerlar bilan hamkorlikda mana shu tadbirlarni o'tkazish rejalashtirilgan. Tadbirlardan ko'zlangan asosiy maqsad Andijon viloyatida istiqomat qiladigan 3 milliondan ortiq aholining barchasiga mana shu targ'ibot materiallarini yetib borish ta'minlash hamda ulardagi kiber gigiyenani shakllantirish bo'lib hisoblanadi. Bu ko'zlangan targ'ibotning bir turi 12 turdagi tadbirlar olib borilishi aytib o'tildi. Messenjerlar va ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan so'rovnomani to'ldirish orqali 5000 dollar yutib olishni taklif qiluvchi havolalar, shu kabi aksiyalar, oson pul yutib olishni taklif qiluvchi elektron va onlayn o'yinlar, fake e'lonlarga kirmaslik bu tuzoq ekanligi aholiga tushuntirilmoqda. Bu kabi firibgarlik holatlarida aldanib qolganda qanday yo'l tutish kerakligi aytilmoqda. Haftalik doirasidan musobaqalar ham o'rin olgan. Gulzira Rustamova va Nasibilla Turojonov Zamon informatsion dasturi uchun.